2150 dollar bilan boshlanish to'lov, hamma xarajat ichida. Sog'indim boru, narx sindirishdan sog'indim. Kayf qilaman, narx sindirib kayf qilaman. Man raqobat uchun ishlamayman, man xalq uchun ishlayman. Xalq maza qilsa bo'ldi. Aksiyani e'lon qilaman 5000 ga. Bugun число 3 may, 8 maygacha ulgurib qolinglar. Stal pozitsiya 2600 kerak emas, 2500 ham kerak emas, 2400 ham kerak emas, 2300 ham kerak emas, 2200 ham kerak emas. 2150 dollar bilan boshlanish to'lov, hamma xarajat ichida, bitta pasportga oylik to'lov 5 yilga 4 850 mingdan. Nima deyapti? Faqat Sergeli Avtoda. Ketdik, Midnight sindiramiz endi. Xohlasanglar, Midnight pozitsiya 2600 kerak emas, 2500 ham kerak emas, 2400 bilan hamma xarajat ichida oylik to'lov 5 yilga 4 850 mingdan. Mana sizlarga oylik to'lov ham, bosh to'lov ham. Manda doim haqiqat bo'lgan. Sergeli Avto kelasizlar, bitta pasport bilan shu mashina olib chiqib ketasizlar. Eng arzoni Sergeli.